Assalomu alaykum. Kunlik masala darslarimizning 15-chi kuni, 71-chi masala. Pomidorda mevaning qizilligi va yumaloq shakli mevaning pushti va noksimon bo'lishi ustidan dominantlik qiladi. Qanday genotipli ota-ona organizmlarning chatishidan 37,5% qizil yumaloq, 12,5% pushti noksimon, 37,5% qizil noksimon va 12,5% pushti yumaloq mevali bo'ladi deyilmoqda. Demek avvalambor biz belgilerini irsiylan charakterini yazıp olamiz. Quyidagi belgiler yani mevaning qizilligi dominant ekan ve unga allel bo'ladigan holat bu pushtilik. Pushti meva bu resessiv holatda irsiylanadi. Endi mevaning shaklining esa yumaloq bo'lishi bu dominant bo'ladi ve meva shaklini noksimon bo'lishi bu resessiv holatda irsiylanadi. Ana endi bizda qandaydir genotipli ota-onalar chatishgan. Biz bu yerda onaning genotipini ham bilmaymiz, ota genotipini ham bilmaymiz va avlodda quyidagi organizmlar olinmoqda. Demak, 37,5% o'simliklar qizil yumaloq. Qizil bo'lish uchun dominant A bo'lish kerak, yumaloq bo'lish uchun dominant B bo'lish kerak bo'ladi. Va 12,5% esa pushti noksimon bo'ladi. Pushti noksimon bo'lishi uchun resessiv A bo'ladi va resessiv B bo'ladi va 37,5% qizil noksimon. Qizil dominant A, noksimon esa resessiv B bo'ladi. Bu yerda dominant organizmlar ikkinchi geni noma'lum, ya'ni bu dominant gen bo'lishi ham mumkin, resessiv gen bo'lishi ham mumkin va oxirgisi 12,5% pushti yumaloq bo'ladi. Pushti resessiv A, yumaloq dominant B bo'ladi. Organizmlarning uchrash ehtimoli foizlarini yozib olamiz. 37,5%, 12,5%, 37,5% ve oxirgisi 12,5% bo'ladi. Biz bu foizlarni nisbat ko'rinishga aylantirishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun mana shu yerda tasvirlangan 4 ta nisbatning ichida eng kichigiga har birini bo'lib chiqamiz. Bu yerda 12,5% eng kichigi hisoblanadi. Har bir sonni 12,5% ga bo'lib olishimiz kerak bo'ladi. Bizda mana shu holatda nisbat hosil bo'ladi. Demek her birini bo'lib oladigan bo'lsak, nisbatlar quyidagi ko'rinishda bo'ladi. Demek 3, 1, 3 ve 1. Umumiy hisobda esa 8 ta organizm olinadi. Biz javoblardan 8 ta organizm tug'iladigan variantlarni qidirib topishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda demek agar A javobga e'tibor beradigan bo'lsak, A javobdagi organizm bu birinchi organizm 2 ta gametta hosil qiladi, keyingi organizm ham bitta geni, ya'ni B geni gitro bo'lguncha 2 ta gametta hosil qiladi. 2 kar 2 esa bizda 4 bo'ladi. Demak, bu holat to'g'ri kelmaydi. Ana endi B javobga e'tibor bersak, bu yerda A gen ham, B gen ham gitrozigota, demak 4 ta gametta chiqadi. Ya'ni 2 ta gen gitro bo'lganligi uchun bu yerda gitrozigota gen yo'q, hamma gen gomozigota, bitta gametta chiqadi. Demak, bu yerda ham 4 ta organizm dunyoga keladi. C variantdagi bu yerda bitta B gen gitrozigota, 2 ta gametta hosil bo'ladi. Ve bu organizmda ise 2 ta gen bitta gen gitrozigota ve 2 ta gamet hosil bo'ladi. 4 ta organizm oldida. Demak bu variant ham to'g'ri kelmaydi. D variantga e'tibor bering. Bu yerda A gen ve B gen gitrozigota bo'lganligi uchun, ya'ni 2 ta gen gitrozigota bo'lsa, 4 ta gamet chiqadi. Keyingi organizmda faqat A genning o'zi gitrozigota, demak 2 ta gamet chiqadi. 2 kara 4 esa 8 bo'ladi. Demak 8 ta organizm tug'ilishi mumkin bo'lgan variant bizda D javob bo'ladi. 72 masala. Xuddi yuqoridagi ma'lumotlar asosida, ya'ni pomidorda mevaning qizilligi dominant va yumaloqlik dominant. Pushti va noksimon shakli esa resessiv holatda irsiylanadi. Bizda F1 avlodda qizil noksimon o'simlik, demak, birinchi avlodda chatishmoqda qizil noksimon. Qizil bo'lsa albatta dominant A bo'ladi, noksimon bo'lsa resessiv B bo'ladi. Chatishtirilgan pushti yumaloq o'simlik bilan pushti o'simlik resessiv A bo'ladi, yumaloq o'simlik esa dominant B bo'ladi, ikkinchi gen noma'lum. Va F1 avlodda, ya'ni birinchi avlodda faqatgina qizil yumaloq o'simliklar olindi. Qizil va yumaloq o'simliklar olindi. Mana bu yerda genlarni tahlil qiladigan bo'lsak, bu yerda dominant A genimiz faqatgina masalan bu tomonni ona deb qarasak, bu tomonni ota deb tasavvur qiladigan bo'lsak, faqat onadan kelishi mumkin, chunki otada faqat resessiv A genlar bor, demak bu yerga ikkinchi gen otadan keladi. Dominant B gen
faqatgina otadan kelishi mumkin, chunki onada dominant gen yo'q, ona faqat resessiv gen bera oladi. Demak, F1 avlodimiz bu digitrazigotali qizil yumaloq mevali o'simlik bo'lgan. Ana endi F2 avlod olindi. F2 avlod mana shu F1 avlodlarini o'zaro chatishtirish natijasidan olinadi. Demak, xuddi o'ziga o'xshagan digitrazigotali o'simlik bilan chatishtirsak, F2 avlod olinadi. Bizdan so'ralmoqda, bitta belgisi bo'yicha gitrozigotali o'simliklar sonini aniqlang deyilmoqda. Bu yerda 16 ta organizm olinadi. Benitsiz usulda ishlaydigan bo'lsak, har bir genni alohida chatishtirishimiz kerak bo'ladi. Masalan, ota va onaning A genlarini alohida chatishtirsak, holat quyidagicha bo'ladi. Bitta dominant gamazigota, ikkita dominant gitrozigota va bitta resessiv organizm olinadi. Bir genlarni chatishtiradigan bo'lsak, bir genlarda ham xuddi shunaqa bitta dominant gamazigota, ikkita dominant gitrozigota va bitta resessiv organizm olinadi. Mana shu organizm genlarini qo'shib chiqish orqali biz 16 organizmning genotipini yozib olamiz. Ular quyidagicha bo'ladi. Birinchisi dominant gamazigota A bilan, ya'ni barcha B genlarini qo'shib yozib olamiz. Demak, birinchi dominant gamazigotani yozamiz. Ularning soni bitta bo'ladi. Chunki dominant gamazigota A ham B ham bittadan. Endi dominant gitrozigota B bilan yozsak, bu yerda ikkita organizm hosil bo'ladi. Va chunki bu yerda dominant gamazigota A bitta, lekin gitrozigota B ikkita. Va oxirgisi resessiv B bilan yozsak, bitta organizm olinadi. Ana endi keyingi navbat gitrozigota A. Gitrozigota A dan ham uchta yozib olamiz. Ya'ni dominant gitrozigota A dan va ularni B gen dominant gamazigota bilan qo'shsak, ikkita organizm chiqadi. Chunki dominant gitrozigota A ikkita turibdi. B esa dominant gamazigota B esa bitta, 2 ga 1 ni ko'paytirsak, shunda 2 bo'ladi. Keyingisi dominant gitrozigota B bilan qo'shib yozganimizda 4 ta organizm chiqadi, chunki ikkalasi ham ikkitadan bo'lganligi uchun, ya'ni dominant A gen ham dominant B gen ham ikkitadan turibdi. Va oxirgisi resessiv B gen bilan yozsak, bu yerda 2 ta organizm hosil bo'ladi. Va oxirgi genotip, uchta genotip bu resessiv A genlar bilan boshlanadi. Demak, birinchisi dominant gamazigota B bitta bo'ladi. Dominant gitrozigota B dan esa ikkita bo'ladi va oxirgisi resessiv B dan bitta hosil bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda 9 ta organizm olindi. Genotip jihatdan 9 xil sinib, umumiy 16 ta organizm bor. Bizdan so'ralmoqda bitta belgisi bo'yicha gitrozigota organizmlar. Masalan, mana bu yerda demak, B geni bo'yicha gitrozigota holat ko'rsatilgan ikkita. Mana bu yerda A geni bo'yicha gitrozigota organizm bu ham ikkita. Va mana bu yerda A geni bo'yicha gitrozigota organizm ikkita. Va mana bu yerda esa bitta faqatgina B geni bo'yicha organizm tasvirlangan. Ularning genotipi ko'rib turganingizdek 4 xil, lekin son jihatdan qo'shib oladigan bo'lsak 2, 2, yana 2 va yana 2. Demak 8 bo'ladi. Demak, bizda umumiy 16 ta organizmning ichidan 8 tasi demak, bitta geni bo'yicha gitrozigota bo'ladi. Ya'ni bitta belgi bo'yicha bizda esa 800 ta o'simlik olingan. 800 ta o'simlikning ichidan qanchasi deb proporsiya tuzib olamiz. Proporsiyamiz ishlaydigan bo'lsak, javob 400 chiqadi. Demak, to'g'ri javob C variant bo'ladi. 73-chi masala. Odamlarda karlikning ikki turi bo'lib, ularning birinchisi dominant, ikkinchisi resessiv genlar bilan irsiylanadi. Keling avvalo yozib olamiz. Demak, karlikning bu yerda ikkita turi bor. A turi va karlikning B turlari uchraydi. Ularning birinchisi dominant holatda irsiylanar ekan, ya'ni dominant holatda kasallikni yuzaga chiqaradi, kar bo'ladi. Ikkinchisi resessiv holatda yuzaga chiqaradi, ya'ni resessiv B genimiz karlikni yuzaga chiqaradi. Va qolgan holatlarda esa, ya'ni A gen resessiv bo'lganda sog' bo'ladi, B gen esa dominant holatda sog'likka sababchi bo'ladi. Ota sog'lom va gamazigotali deyilmoqda. Ota sog' bo'lsa, demak, ota A geni bo'yicha sog' va B geni bo'yicha ham sog' va gamazigotali bo'lganligi uchun shunday yozib olamiz. Onasi esa, demak, karlikning ikkala turi bo'yicha kasal, gamazigotali deyilyapti. Karlikning ikkala turi bo'yicha kasal. Demak, ona karlikning A turi bo'yicha kasal. Gamazigota deganlik uchun to'g'ridan-to'g'ri A genni gamazigota qildik va B geni bo'yicha ham gamazigota
va mana shu oiladan tug'ilgan yigit. Demek yigitning genotipi di gitero zigota bo'ladi. Bu yigitning oilasi edi. Endi qizning oilasi. Qizning oilasida esa onasi karlikning dominant turi bo'yicha, otasi esa resessiv turi bo'yicha kasal gamozigotali deyilmoqda. Demek qizning onasi karlikning dominant turi. A turi bo'yicha kasal gamozigotali, lekin B turi bo'yicha sog'lom. Mana onasi, endi otasi esa karlikning resessiv turi bo'yicha kasal. Demek dominant A turi bo'yicha sog', resessiv turi bo'yicha kasal bo'ladi. Shunda qizning genotipi ham xuddi yigitniki singari di geterozigotali bo'ladi. Mana shu endi yigit va qizning oilasida farzandlar necha foizi fenotipik sog'lom bo'ladi deyilmoqda. Bu yerda chatishtiradigan bo'lsak, ya'ni mana bu yigit bilan mana bu qizni chatishtiradigan bo'lsak, 16 farzand olinadi. Bizdan fenotipik sog'lom farzandlar so'ralmoqda. Yuqoridagi masalalar singari genotipini to'g'ridan to'g'ri yozib olamiz. Ya'ni penitsid usulidan foydalangan holatda albatta. Demak, mana 16 organizmni, ya'ni 9 xil genotipli 16 organizm yozib oldik. Bizdan so'ralmoqda fenotipik sog'lom farzandlar. Farzandlar sog'lom bo'lishi uchun ularda resessiv A geni va dominant B genlari bo'lishi kerak. Bizda u farzandlar mana bu farzandlar bo'ladi. Ya'ni mana shu farzandlarda fenotipik sog'lomlik kuzatiladi. Umumiy 3 ta farzand ekan. Demak, umumiy 16 organizm 100% bo'ladi. Shuning ichidan 3tasi fenotipik sog'lom, ularning foizini topadigan bo'lsak 18,75% tashkil qiladi. To'g'ri javob B varianti. 74-chi masala. Glaukoma kasalligi avtosomada joylashgan ikkita mustaqil gen bilan irsiylanadi. Bu kasallikning bir turi dominant, boshqa turi esa resessiv holatda irsiylanadi. Xuddi glaukomaning irsiylanishi ham karliknikiga o'xshab ketadi. Ya'ni kasallikni yuzaga chiqaruvchi ikkita mustaqil bo'lgan A va B genlar mavjud. Ular avtosomada va bu genlarning birinchi turi dominant holatda kasallikni yuzaga chiqaradi. Ya'ni glaukomaning ikkinchi turi esa resessiv holatda kasallikni yuzaga chiqaradi. Qolgan holatlarda esa, ya'ni uydagi resessiv A holatda sog' bo'ladi va dominant B genlar ham sog' bo'lishga olib keladi. Ana endi masalada aytilmoqdaki, ota ona karlikning ikkala turi bo'yicha kasal, patolog turi bo'yicha geterozigotali bo'lib, ikkinchisi esa sog'lom gamozigotali bo'lsa. Demak, ota onaning biri, masalan, ota deydigan bo'lsak, ota patolog belgilar bo'yicha geterozigotali, ya'ni ikkala patolog belgi bo'yicha ham A gen bo'yicha ham getero, B gen bo'yicha ham geterozigotali. Ayol esa, demak, ikkinchisi, ya'ni ayol deb qabul qilaylik, sog'lom va gamozigotali. Sog' bo'lsa resessiv A bo'lishi kerak va dominant B bo'lishi kerak va gamozigotali deganligi uchun B genni biz gamozigota qilib yozib olamiz. Endi avlodlarning necha foizi genotipik sog'lom bo'lishi so'ralmoqda. Avvalambor A genidan alohida chatishtirib olamiz. Bu yerda chatishtirsak A genidan alohida ikkita organizm dunyoga keladi. Keyin esa B genlarini ham xuddi shunaqa ko'rinishda chatishtirib olishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda B genlarda ham ikkita holat kuzatiladi. Ana endi mana shu holatlarni bir-biri bilan qo'shib yozib olamiz. Birinchi geterozigotda A genlarini ikkita B gen bilan ham qo'shib yozib olamiz. Demak, bu yerda hammasi son jihatdan bitta bo'lganligi uchun ham bittadan organizm chiqadi. Bitta bitta bo'ladi. Ana endi keyingisi resessiv A genlarini ham xuddi shunaqa qilib B genlar bilan kombinatsiyasini yozib olamiz va ularning ham soni bittadan bo'lganligi uchun bittadan organizm olinadi. Demak, bizda umumiy 4 xil genotipli 4 ta organizm olindi. Bizdan genotipik sog'lomlar so'ralmoqda. Sog'lom bo'lishi uchun albatta resessiv A va dominant B gen bo'lishi kerak. Bizda ikkita organizm turibdi, resessiv A va dominant B genga ega bo'lgan, lekin genotipik sog' degan tushuncha bor, fenotipik sog'lom. Bu yerda ikkalasi ham fenotipik sog'lom. Ya'ni mana bu sariq rangda ko'rsatilgan organizmlarning ikkalasi ham fenotip jihatdan sog'lom, lekin ularning bittasida genotipik kasalligi bor. Ya'ni resessiv B gen bu genotipik kasallikka olib keladi. Genotipik sog' organizm esa bu
Mana bu bitta organizm bo'ladi. Demak, bizda umumiy 4 ta organizm olindi. Bular 100% bo'lsa, shuning ichidan bittasi genotipik sog'lom bo'ladi va javob 25%. Agar bizdan fenotipik sog'lomlar so'ralganda, fenotipik sog'lomlar 2 ta bo'lardi va ular 50% ni tashkil qilardi. To'g'ri javob A variant. 75-chi masala. Bu yurtda ham glaukoma kasalligini irsiylanish aytib o'tilmoqda. Ana endi. Bu yurtda ota-onada kasal va sog'lom farzandlarning tug'ilish ehtimoli 5 ga 3 nisbatda. Bizda ota-onaning genotipi noma'lum va tug'ilgan farzandlar 5 ga 3 nisbatda. Demak, umumiy hisobda 8 ta farzand dunyoga kelgan. Biz eng avvalo 8 ta farzand tug'ilishi mumkin bo'lgan javoblarni qidirib topishimiz kerak bo'ladi. Va keyin aynan mana shu javoblarni chatishtiramiz. Butun hamma javobni chatishtirib ko'rish shart emas bu yerda. Masalan, bizda A javob e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda 2 ta gameta chiqadi, chunki faqat A gen heterozigota, keyingi organizmda A gen va B gen heterozigota bo'lganligi uchun 4 ta gameta chiqadi va 8 ta organizm dunyoga keladi. Demak, A javob bo'lishi mumkin. Ana endi B javobda. Bu yerda A geni va B geni hetero, demak 4 ta gameta chiqadi. Keyingi organizmda faqatgina B gen hetero bo'lganligi uchun 2 ta gameta chiqadi va 4 8 ta organizm olinadi. Demak, bizda A yoki B javob bo'lishi mumkin ekan. Endi C javobga e'tibor qarating, bu yerda faqatgina A gen heterozigota 2 ta gameta chiqadi, B gen heterozigota 2 ta gameta chiqadi. Demak, 4 ta organizm olinadi. C javob bo'lishi mumkin emas. D javobda ham faqatgina B gen heterozigota 2 ta gameta chiqadi, A gen heterozigota bo'lganligi uchun ham 2 ta gameta chiqadi va bizda bu yerda ham 4 ta organizm olinadi. Demak, to'g'ri javob bo'la olmaydi. Biz endi A yoki B javoblardan bittasini chatishtirib ko'rib, to'g'ri javobni aniqlashtirishimiz kerak bo'ladi. Avvalambor A javobni chatishtirib ko'ramiz. Demak, A javobni yozib olamiz. Ota-onaning genotipi quyidagicha. Bu yerda agarda to'liq chatishtirish o'tkazadigan bo'lsak, A genlar. Demak, A genlarni penisiz chatishtiradigan bo'lsak, bitta dominant gamazigota, ikkita dominant heterozigota va bitta resessiv A genlar chiqadi. B genlarni ham xuddi shunaqa penisiz chatishtirib olsak, bu yerda ikkita organizm dunyoga keladi. Demak, bittasi heterozigota, bittasi esa resessiv gamazigota bo'ladi. Va mana shularni qo'shib birgalikda yozib olamiz. Demak, birinchi gamazigota A bilan B genlarni qo'shib yozib olamiz. Va keyingisi heterozigota A bilan yozamiz. Mana shularni takrorlab heterozigota A bilan ham takrorlab yozib olishimiz kerak bo'ladi. Oxirgisi resessiv A gen bilan ham mana shu B genlarni kombinatsiyasini yozib olamiz. Mana endi sonlarni aniqlashtirib olamiz. Bu yerda bitta, bitta, ikkita, bir, yo'q, ikki, bir va bir bo'ladi. Umumiy 8 ta organizm dunyoga keldi mana. Biz bu yerda 6 xil genotipga ega bo'lgan 8 ta organizmni yozib oldik. Endi mana shularning ichidan kasal organizmlarni ajratib olamiz. Masalan, organizmlar kasal bo'lishi uchun dominant A genga yoki bo'lmasa resessiv B genga bo'lish kerak. Birinchi organizmda dominant A gen bo'lganligi uchun kasal, ikkinchi organizmda dominant A va resessiv B gen bo'lganligi uchun kasal va keyingi organizmda dominant A geni bo'yicha, keyingi organizm dominant A va resessiv B geni bo'yicha kasal va oxirgi organizm resessiv B geni bo'yicha kasal bo'ladi. Bu yerda umumiy hisobda 7 ta organizm kasal bo'ldi va shularning ichidan bittasi sog'lom bo'ladi, ya'ni mana bu organizm bu umuman olganda sog' bo'ladi. Demak, bu javob bo'lmaydi. Bizda nisbat 5 ga 3 bo'lishda bo'lishi kerak edi. Endi navbat o'zida aniq bo'lib qoldi B javob to'g'ri ekanligi, lekin mayli isbotlash uchun ham chatishtirib ko'ramiz. B javobni, B javobni ham genotipini yozib oldik. Bu yerda A genlarni alohida chatishtiradigan bo'lsak, 2 ta organizm dunyoga keladi. B genlarda esa bitta dominant gamazigota, 2 ta heterozigota bitta resessiv organizm olinadi. Endi ularning kombinatsiyalarini yozib olishimiz kerak bo'ladi. Birinchisi heterozigota A genni barcha B genlar bilan kombinatsiyasini yozib olamiz. Endi esa resessiv A genni ham xuddi shunday kombinatsiyasini yozib olamiz. Endi esa ularning soni. Demak, 1 2 1, 1, 2, 1. Bu yurda ham 8 ta organizm dunyoga keldi. Ular genotipik jihatdan 6 xil sinfga ega bo'ladi. Va bu yurda kasal farzandlar.
Demek birinci organizm A geni bo'yicha kasal, keyingi organizm A geni bo'yicha kasal, keyingi organizm A va B genlari bo'yicha kasal bo'ladi. Va bizda mana bu organizm, oxirgi organizm faqat B geni bo'yicha kasal bo'ladi. Demek bu yerda 5 ta kasal farzand dunyoga keldi va 3 tasi sog'lom bo'ladi. Ya'ni mana bu farzandlar 3 tasi sog'lom bo'ladi. Demek to'g'ri javob bizda B variant bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana mana shunday masala yechimlarini o'tkazib yubormaslik uchun albatta kanalimizga obuna bo'ling. Navbatdagi video darslarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.